Avvalambor assalomu alaykum. Men qizim Mamarajapova Hayotxon Oysiman. 2004-yil yanvarda tug'ilganmiz. Juda ham og'ir parok turi bilan tug'ilgan. Vrachlar yashamaydi, umuman umid yo'q deb berishgan. Umuman umidimni uzmadim-da, mana bu kardioxirurg Oliver Baron bizlarni ko'rib, umidni hech qachon uzmanglar. Iloji bo'ladi, hamma narsani deganda, men yanada kurashishga harakat qilganman, nima shu qizim uchun. Ozroq faqat sabr qiling, vez yig'sin dedi. Mana 2016-yil kelib mart oyida, xuddi mana shu nimada aprelda kelishdi-da, ko'rishdi, bo'ldi, bolani operatsiyaga olishamiz. Mayda biz Fransiya davlatiga uchib ketdik. Yo'da bizni juda ham yaxshi kutib olishdi. Fransuz Oliver Baron o'zlari operatsiya o'tkazdilar. Operatsiyadan keyin 2 sutka yonidan ketmadilar. Operatsiyadan juda yaxshi chiqdi. Qo'limga berganda juda ham xursand edim. Operatsiya qilishlariga sababchi bo'lgan sen yolg'iz emassan fondiga mingdan ming tashakkur. Rahmat aytaman. Qizimning ahvoli hozir yaxshi. Rahmat sizlarga.